hammaga bugun biz sizlar bilan birgalikda telefonda youtubega kanal ochishni o'rganamiz ushbu videoimiz sizga foydali bo'lsa hoziroq videoga layk like, bosib qo'llab quvvatlaymiz agar kanalimizga yangilardan bo'lsangiz hoziroq kanalimizga obuna bo'ling ha aytgancha qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang do'stlar agar siz tayyor bo'lsangiz biza boshladik kanal ochishni googleda registratsiyadan o'tishdan boshlaymiz buning uchun telefonimizdan parametrlarga kiramiz ya'ni nastroykasiga pastga tushadigan bo'lsak bu yerda e, google bo'limi bor mana shu bo'limni ustiga bir marta bosamiz bosganimizdan so'ng bizda mana e, bunday google hisobingizga kiring deyilyapti ya'ni o'zimizni e, yangi anaqamizni hisobimizni yaratamiz buning uchun buni ustiga bir marta bosamiz e, bizga internet kerak bo'ladi e, bez internet bu ishlamaydi e, bosganimizdan so'ng mana bu yerda e, sazdat akkaunt bo'ladi mana shuni ustiga bir marta bosasiz ля себя qilamiz bu yerda o'zimizni nomimizni kiritamiz misol uchun biz ijodkorlar deb yozaman familiyaga esa akademiyasi deb kiritaman далее keyingisiga o'tamiz bu yerda o'zingizni tug'ilgan sanangizni kiritasiz misol uchun men yigirma ikki kiritaman bu yerda aprel godga masalan 2000 ming kiritaman agar siz qiz bola bo'lsangiz женский o'g'il bola bo'lsangiz мужской agar sir saqlansin desangiz ни qilasiz keling biz hozir yigitichini tanlaymiz ya'ni мужо далее tugmasini bosamiz bosganimizdan so'ng bu yerda ikkita namuna kelib chiqyapti birinchisi akademiya ijodkorlar ikkinchisi esa i akademiyasi bo'lyapti uchinchisiga o'zimiz nom kiritsak bo'ladi misol uchun ijodkorlar akademiyasi deb nom kiritamiz akademiyasi ijodkorlar akademiyasi to'g'ri kiritganligimizni boshqadan bir o'qib to'g'ri ekanligiga ishonch komil qilishimiz kerak keyin to'g'ri bo'lgandan keyin дали tugmasini bosasiz ushbu nom uje bizda ro'yxatdan o'tganligini aytyapti shuning uchun oxiriga bir tugmasini qo'yamiz ya'ni boshqa boshqaxil bo'lishimiz uchun Ya'ni parol kiritishimiz kerak bo'ladi bu yerda man mana ro'yxatdan o'tdik bu yerdan telefon nomerimizni kiritganimizdan so'ng дали tugmasini bosasiz masalan men o'zimni nomerimni kiritaman okey oxiriga oh, rozi ekanligingizni bildirasiz mana do'stlar ko'rib turganingizdek yana roziman tugmasini ustiga bosasiz bosganimizdan keyin mana o'zingiz ko'rib turganingizdek registratsiyadan o'tdik ana endi bemalol kanalni ochishimiz mumkin buning uchun YouTube ga kiramiz YouTube ga kirganimizdan keyin yuqoriga bosamiz va mana bu yerda kanalingiz degan joy qismi bor mana shu qismga bosamiz ustiga bosganimizdan so'ng youtubedn ushbu nom ostida foydalanish deyilyapti ya'ni kanalingizga nom berishingiz kerak bo'ladi e, siz xohlagan bir nomni bersangiz bo'ladi e, endi nom nimadan kelib chiqib qo'yiladi kanalga ya'ni siz qaysi mavzuda ko'proq video tayyorlasangiz mana shu mavzuga o'yib biron xil qiziqroq nom tanlashga harakat qiling biz hozir misol uchun shaxking deb nom beramiz shaxking deb nom berdik kanalimizga kanal yaratish tugmasini ustiga bir marta bosamiz mana do'stlar kanalni ham ochib oldik endi kanalimizga rasm qo'yishimiz kerak keling hozir bu yerdan kanalimizga rasm qo'yishni o'rganamiz kanalni tahrirlash qismiga bosasiz bosganimizdan so'ng mana shu qismiga surat joyiga bir marta bosganingizda surat olish yoki qurilmadan rasmlar tanlash deyilyapti qurilmadan tanlaymiz ya'ni telefonimizdan va bu yerdan rasm yuklaymiz saqlash mana ko'rib turganingizdek kanalimizga rasm ham joyladik bu yerga kanalga tavsif qo'yishimiz mumkin ya'ni berishimiz mumkin nima deb tavsif tavsifsalom <türük> siz shahin kanalidasiz bitta matn keyingisi ushbu kanalda sizda turli xil qiziqarli videolarni ko'rishingiz mumkin bu yerda xato ketibdi ko'rishingiz mumkin kanalimizga obuna bo'ling ok tugmasini bosamiz va ortga qaytamiz kanal tafsini bu yerdan ıı, kanal haqida degan qismiga ko'rishingiz mumkin bo'limiga kanalimiz registratsiyadan o'n to'rtinchi yanvar ikki ming yigirma birinchi yil o'tdi kanalga video qo'yish uchun video yarating deyapti ya'ni yaratish tugmasini ustiga bir marta bosganingizda bu yerdan video yuklash yoki efirga chiqish tugmasi mavjud yoki bo'lmasam mana bu yerdan plyus tugmasini bosish orqali ham video yuklasangiz bo'ladi mana do'stlar <laughs> bugungi video darsligimizda sizlar <laughs> bilan youtubea <laughs> kanal ochishni o'rgandik agar ushbu video darshimiz sizga foydali bo'lsa hoziroq layk like bosing kanalimizga yangilardan bo'lsangiz hoziroq kanalimizga obuna bo'ling подписат tugmasini bosib qo'ying aytgancha qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang chunki biz kanalimizga har yangi video joylaganimizga sizni xabardor etib turadi bo'lmasa keyingi darslarmizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling